Assalomu alaykum azizlarim, kanalimga yana bir bor xush kelibsizlar. Azizlar, biz sizlarga mana va nihoyat va'da qilgan kun yetib keldi. Inshaalloh bugun shu sizlar ko'rib turgan video konkursga start berildi. Konkursimizda 11 ta homiyimiz bor. Homiylarimizga kirib podpisat qilasizlar. Men sizlarga buni batafsil hozir tushuntirib ko'rsatib o'taman. Birinchi o'rinda azizlar sovg'alarni tanishtirib o'taman. Sovg'alarni ko'rganingizdan keyin keyin qana qilib meni o'yinimda ishtirokchi bo'lasizlar. Buni ham ko'ringlar. Videomizni oxirigacha ko'radigan bo'lsanglar, sizlar ham yoshingiz katta bo'ladimi, yoshingiz yosh bo'ladimi, telefonni tushunmaysizlarmi? Men sizlarga hozir batafsil tushuntiraman. Tushunganingizdan keyin azizlar abzatni videomizni oxirigacha ko'rib, podelitsiya qilib, bir-birimizga jo'natib, ajoyib zo'r sovg'alar tanladim sizlarga. Olib qo'ydim inshaalloh. Shu sovg'alardan hammasini sizlar yutasizlar. Sizlar tayyor bo'lsanglar, hozir videomizni ko'rib olinglar. Keyin yana ekanizlar, sizlar bilan yana tushuntirish videosini qilamiz. Qani boshlaymiz. Assalomu alaykum azizlar, kanalga yana bir bor xush kelibsizlar va nihoyat bugun mana konkursimizga start berdik. Sizlarga sovg'a olish jarayonidamiz. Hozir men sizlarga birdan 10 gacha bo'lgan sovg'alarni ko'rsatib o'taman. Bu sovg'alarimiz juda ham ajoyib, uy sharoitlarida kerakli bo'lgan sovg'alar. Hozir azizlar, sizlar bilan birga ko'ramiz, qolgan videoni oxirida gaplashamiz. Qaraylar azizlar, birinchi o'ringa shu qozon naborimiz beramiz. Qaraylar, 1 2 3 4 5 6 ta nabori bor birinchi o'ringa. Mo karobkas. Ikkinchi o'rnimizga ajoyib duxovka. Xuddi shu yangi modellardan ikkinchi o'rnimizga. Uchinchi o'rnimizga ajoyib misrovka. Hammasi качественный azizlar mana. To'rtinchi o'rnimizga hozir moy ko'rsataman sizlarga. Azizlar mana 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi o'rnimizga ajoyib qo'lda hammaga kerakli bo'lgan uy sharoitida blenderlar. Juda ham ajoyib suvlar tanlasanglar bo'ladi. 8-chi, 9-chi o'rinlarimizga ajoyib mikserlar. Uy sharoitida barchalarga bizni o'rgangan tortlarni tayyorlasanglar bo'ladi. Ularni hammasini olib qo'yyapmiz. Qolganini oldi video davomida gaplashamiz. Shu sovg'alarni ko'rib turgan magazinlarda nimani xohlasanglar hammasini optim narxda Qorostondan arzon senadan men sizlarga tushunilib sotaman. Inshaalloh tez kunda bizda internet magazin ochiladi. Shularni poni nima zakaz qiladigan bo'lsa, bitta texnika hammasi bizda topiladi mana. Xohlagan televizoringlar. Nega? Xohlagan gazilar, xohlasanglar azizlar, opisaniyada WhatsApp nomeringiz bor, xohlagan xaradenligilarni zakaz qilsanglar, Qorasuvdan arzon senada qilib beramiz sizlarga. Optim senada qilib beramiz, xohlasanglar, nima xohlasanglar, ana ma'da bizda mikrovalnovkalar ham bor, hammasi azizlar sizlarga sotiladi. WhatsApp nomeringizga yozinglar, men sizlarga yetkazib beraman o'zim. Shu kirmoqchilarni ham xohlasanglar mana azizlar, men sizlarga optim senalarini yozaman. Uylarga qo'ymoqchi bo'lsalar, bemalol yozinglar mana gazlar. Inshaalloh tez kunda WhatsAppda, Instagram, Telegramda internet magazinimizni ochamiz. Hammasi optim senada bo'ladi. Azizlar qaraylar, meni o'yinimda ishtirok etish uchun sizlar nima qilishingiz kerak? Qana qilsanglar o'yinimda ishtirokchi bo'lasizlar. Men sizlarga hozir batafsil tushuntirib o'taman. Mana ekranni yaqinroq qilamiz. Mana qaranglar, mana hozir men YouTube'da turibman. YouTube kanalida mana Glavniy degan yozuv turibdi. Mana undan shuni ezamiz mana. Ali Paul meni videomni ko'rayotgan bo'lsanglar, Ali po var desilar chiqadi. Mana azizlar, meni kanalimga qo'shilgan kanal. Endi birinchi ezasizlar, bu o'yin bunisi o'yinimda ishtirok etish uchun. Men sizlarga hozir ikkita narsani ko'rsatib o'taman. Bittasi meni o'yinimda ishtirok etasizlar, ikkinchisi kanalingizga zakret deysa ochib qo'yasizlar, otkret deb qo'yasizlar. Qaranglar, meni kanalimga kirganingizdan keyin главный video, playlist, сообщество, канал и o kanal turibdi. Shunda kanal deganiga ezasizlar. Ezganingizdan keyin mana homiylarni hammasiga qo'shilasizlar. Mana qilib mana. Hamma homiylarga qo'shilasizlar. Qo'shilgandan keyin so'zsiz qo'ng'iroqdan yoqib qo'yasizlar. Mana uje 10-chi xomiga ham qo'shildim. Qo'ng'iroqchani yoqdim. Endi azizlar, uje bo'ldi. Meni o'yinimda ishtirokchilar. Shular ko'rib turgan, shu ko'rib turgan videolarga obязательно kommentariy yozishingiz kerak. I meni xomilarimga ham hammasi kommentariy yozib turishingiz kerak. Hamma xomilarimiz kommentariyasidan g'olibni aniqlaymiz. Kanalni obyektiv qilish uchun nima qilasizlar? Mana главный degan yozuvni ezasizlar. Mana o'zingizlar suratingizni ezasizlar. Suratingizni ezib turib, mana moy kanal degan yozuv chiqadi. Moy kanalga ezasizlar mana. Moy kanalga ezganingizdan keyin mana shestiyan kruchda surat chiqadi.
o kanal taydı. Şunu izlesler bana. Ko'tarasizlar. Qaranglar, buni 2 ostam yo'q ekan. Bu zakiritli kanal ekan azizlar. Buni endi otkritli qilib qo'yishimiz kerak. Chunki sizlar meni o'yinda g'olib bo'lsanglar, sizlarni g'olibli aniqlashlik uchun bu ikkovini o'chirib qo'yishlar kerak. Monolik kapitalistga o'chib turish kerak. O'chib turgandan keyin bo'ldi, buni saqlan qilmaysizlar. O'chib qoldi, o'chirdinglar, o'chib qoldi qoladi. Keyin bemalol chiqib keta olasizlar. Endi meni o'yinda ishtirokchi bo'ldinglar, uje hammalarga omad tilayman. Endi azizlar gazini bosamiz. Bu videoda podelitsa qilamiz, hammaga jo'natamiz. Sizlar tufayli bironta inson shu biz g'oliblarimizni ichiga kirib qolgu deb bo'lsa, albatta sizlarda ham qalbingizga ozgina xursandchilik kiradi. Sizlar tayyor bo'lsanglar, barchalarga omad tilayman. Shu sovg'alar hammasi sizlarniki bo'ladi inshaalloh. Keyin men sizlarga bu video davomida aytib o'tganimdek, inshaalloh men sizlarga tez kunda Instagramda i Telegram, WhatsApp gruplarini tashlayman. Shu gruplarda qanaqa bitta texnika sizlarga kerak bo'lsa, muhtoj bo'lsanglar, obязательно menga yozinglar. Telegram orqali, WhatsApp nomeri orqali yozinglar. Men sizlarga tsenalari bilan hamma yog'ini jo'nataman. Kachetlarga inshaalloh 1 yil garantiyasi bilan beramiz. Shunaqa yozdim. Men sizlarga chiqishimdan maqsadim turistik kiyimlar olib kelmoqchi edim. Shu hozir azizlar, turistik kiyimdan ko'ra shu bitta texnika bizga ko'proq kerak ekan. Shuni bir qaror qildik, boshlashdik. Endi qani konkursimizga start berildik. Inshaalloh buni bomba qilib yuboramiz. YouTube'da inshaalloh azizlar bunaqa konkurslar juda ham ko'p qilamiz. Sizlar tayyor bo'lsanglar, ertangi videoda ko'rishguncha omon bo'ling.